Assalomu alaykum. Elektr va magnetizm bo'limini boshlaymiz. Elektr va magnetizm bo'limidan elektr zaryadi tushunchalaridan boshlaymiz. Demak, dastlab elektr zaryadi tushunchasi qayerda paydo bo'lgan va qachon paydo bo'lgan? Dastlab elektr tushunchasi Yunonistonda kahraba tayoqchasini insonlar junga ishqalaganda va uni qog'oz parchalariga junga ishqalab qog'oz parchalariga yaqinlashtirganda yoki soch tolalariga yaqinlashtirganda o'ziga soch tolalarini tortganligini ko'rgan va shundan uni sehrli tayoqcha ham deb atay boshlagan. Ana shu paytlardan elektr zaryadi tushunchalari paydo bo'lgan. Elektr zaryadini keyinchalik qanday hosil qilishlarini yaratilgan va kashf etilgan. Shulardan ko'rib chiqamizki, dastlab elektr zaryadi ikki turga bo'linadi. Musbat va manfiy zaryadlarga. Elektr zaryadi ikki turga bo'linadi. Elektr zaryadi ikki turga bo'linadi. Musbat plus ishora bilan belgilanadi. Musbat va yana biri manfiy minus ishora bilan belgilanadi. Manfiy zaryad deyiladi. Manfiy zaryad deyiladi. Endi musbat zaryadni biz undan foydalanishimiz uchun qanday hosil qilamiz? Mana aytaylik, shoyini shishaga ishqalagan paytimiz shoyi manfiy zaryadlanadi. Shisha esa musbat zaryadlanadi. Agar endi ya'ni manfiy zaryadni qanday hosil qilamiz? Ebonit tayoqchasini mo'ynaga ishqalagan paytimiz mo'yna musbat zaryadlanib qoladi. Ebonit tayoqcha esa manfiy zaryadlanadi. Mana shu orqali shoyini, mana tushuntirib ketaman. Shoyini shishaga ishqalagan paytimiz shisha musbat, shoyi manfiy. Endi mo'ynani, ebonit tayoqchani mo'ynaga ishqalagan paytimiz ebonit tayoqchasi manfiy, mo'yna esa musbat zaryadlanadi. Demak, mana shu orqali endi biz mo'ynadagi, shoyidagi zaryaddan foydalana olmaymiz-ku. Lekin shishadan, ebonit tayoqchadagi zaryaddan foydalanishimiz imkoni bor. Endi demak, zaryad biz aytdikki, boya, ya'ni jismlarni, qog'oz parchalarini tortganligini ko'rdik dedik. Endi mana shuni ko'rib ketamiz. Endi zaryadlangan jismlarning o'zaro ta'sirini ko'rib ketamiz. Mana misol uchun aytaylik, shishani mana shu birinchi shariga olib kelib teksak, birinchi sharchamiz musbat zaryadlanib qoladi. Endi shishani ikkinchi sharchaga olib kelib tekizsak, ikkinchi sharchamiz ham musbat zaryadlanib qoladi. Bunda biz ikkita sharchani bir-biridan qochganligini ko'ramiz. Ya'ni ikkita sharcha bir-biridan uzoqlashadi deymiz. Mana ikkalasi ham bir-biridan uzoqlashadi. Ya'ni itarishadi deymiz. Endi ebonit tayoqchasini 3-chi sharga olib tekizadigan bo'lsak, 3-chi sharchamiz manfiy va 4-chi sharchaga ham ebonit tayoqchasini tekizamiz, u ham manfiy. Shunda biz bu ikkala sharni ham bir-biridan uzoqlashganligini ko'ramiz. Bir-biridan uzoqlashgani, bu ham bir-biridan itarishadi. Ya'ni bu sharchalarni ham bir-biridan itarishganligini ko'ramiz. Endi shisha tayoqchasini 5-chi sharchaga olib kelsak, 5-chi sharchamiz bu tekizsak, 5-chi sharchamiz musbat zaryadlanib qoladi. Ebonit tayoqchasini 6-chi sharchaga olib kelsak, 6-chi sharchamiz esa manfiy zaryadlanib qoladi. Shunda
Endi bularning o'zaro ta'sirini ko'radigan bo'lsak, ikkalasi ham bir-biriga tortilar ekan. Ikkalasi bir-biriga tortishar ekan bular. Ya'ni, demak bular tortishadi. Demak, bilib oldik. Musbat bilan musbat zaryad bir-biridan musbat zaryadlangan jismlar bir-biridan itarishadi. Manfiy zaryadlangan jismlar ham bir-biridan itarishadi, ya'ni qochadi. Endi har xil ishorali musbat bilan manfiy yoki manfiy bilan musbat zaryadlangan jismlar esa bir-biriga tortishadi. Shu yerda bitta xulosa chiqarib ketamiz. Bitta xulosa chiqarib ketamizki, bir xil ishorali zaryadlar bir-biridan qochadi, itarishadi. Har xil ishorali zaryadlar bir-biriga tortishadi deb ketamiz. Endi mana shu joyda elektr zaryadlangan mana jismlarni, shishani, ebonit tayoqchani elektr zaryadlanishini ko'rib chiqdik. Endi elektr zaryadning zaryadlanganligi yoki zaryadlanmaganligini uni biz qayerdan bilamiz degan tushunchalar paydo bo'ladi. Uni biz elektrometr tushunchasidan paydo bo'ladi. Elektrometr, elektroskop va elektrometr. Bizda elektr zaryadi bor yo'qligini aniqlovchi qurilma elektroskop hisoblanadi. Mana shuni yozib ketaylik. Elektroskop. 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 Elektroskop qanaqa ishlaydi? Endi qarab turamiz. Demak, elektroskop qanaqa ishlaydi? Mana shunda biz mana aytaylik, elektroskopning qurilmasi qanaqa bo'ladi? Mana bunda ikkita yaproqcha bo'ladi. Yaproqcha bo'ladi. Mana shunday yaproqcha, folga yaproqcha bo'ladi. Folga yaproqcha bo'ladi. Agar mana shu shisha tayoqchani olib kelib shunga tekkizadigan bo'lsak, mana shunda mana bu tepadagi sharcha musbat zaryadlanadi. Musbat zaryadlanadi. Ya'ni mana shu sharcha musbat zaryadlanadi. Ana shu musbat zaryad pastga qarab o'tib keladi. Pastga qarab o'tib keladida, mana bu ikkita yaproqcha ham musbat zaryadlanadi. Mana bu ikkita yaproqcha ham musbat zaryadlangandan keyin mana bu ikkita yaproqcha mana bunaqasiga mana bu yerda aytib ketdik. Musbat bilan musbat bir-biridan uzoqlashadi deb. Shunda mana bu ikkita yaproqchaning mana bunday qochganligini ko'ramiz ikki tomonga. Ikki tomonga mana shunday qochganligini ko'ramiz. Bu ham musbat zaryadlangan. Mana birinchi holatda qora holat, ikkinchi holatda mana shu qizil holat. Bir-biridan uzoqlashganini ko'ramiz. Shu orqali ixtiyoriy manfiy jismni ham tekkizadigan bo'lsak, manfiy zaryad shunday pastga tushib keladi va yaproqchalarida zaryadlaydi. Yaproqchalar keyin manfiy bilan manfiy ham qochadi. Musbat bilan musbat ham qochadi va shu orqali yaproqchalar ochilganligidan biz bu jismning zaryadlangan yoki zaryadlanmaganligini bilib olishimiz mumkin ekan. Endi biz elementarniy zaryad tushunchasini kiritamiz. Elementarniy zaryad qayerdan? O'zi zaryad miqdori qanaqa? Bizda yozib o'tib ketaman. Elektr zaryadi Q harfi bilan belgilanadi. Elektr zaryad Q harfi bilan belgilanadi va kulonda o'lchanadi birligi. Kulon esdan chiqarmaymiz. Birligi kulon. Kulon yozilishi mana. Demak, elektr zaryadi kulonda o'lchanadi.
Q harfi bilan belgilanadi. Endi atomni ozgina tahlil qilib o'tib ketamiz. Atomni ozgina tahlil qilib o'tib ketamiz. Atomda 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 qaranglar. Atom markazida yadro, mana shuni bir butunligicha atom deydigan bo'lsak, markazida yadro, atrofda qobiqda elektronlar aylanib yuradi. Yadroda esa protonlar protonlar yoki proton va neytronlar mavjud yadroda. Mana proton, neytronlar mavjud. Proton, neytronlar, mana buni proton desak, mana buni proton, bu ham proton, mana proton yadroda, mana bu neytron, mana bu neytron. Qobiqda esa qobiqda esa qobiqda esa elektronlar, yadroda proton, neytron, proton, neytron. Yadroda proton va neytronlar mavjud, qobiqda esa elektronlar mavjud. Endi biz mana shu joydan kelib chiqqanda mana shu joydan kelib chiqqan elementar zaryad tushunchasi. Elementar zaryad tushunchasi. Mana shu joydan kelib chiqqan elementar zaryad tushunchasi. Mana buni biz elektron deymiz. Mana buni elektron deymiz. Mana bu elektron. Mana bu proton. Proton deymiz. Mana bu neytron deymiz. Mana bu neytron. Endi protonlarning massalari qanaqa? Bu proton atomdagi elektronning massasi m elektronlarning massasi bu 9,1 ko'paytiruv 10 darajasi minusda 31 kilogramm hisoblanadi. Bu elektronning massasi. Endi shu yadrodagi atomning yadrosidagi m protonning massasini hisoblasam, bu 1,67 10 darajasi minus 27 kilogramm hisoblanadi. Endi m neytronning massasini hisoblaydigan bo'lsak, bu ham 1,67 ko'paytiruv 10 darajasi minus 27 kilogramm hisoblanadi. Endi demak mana bu atomning proton va neytron elektronlarining massasini ko'rib chiqdik. Endi elementar zaryad sifatida mana shularning zaryadini ko'rib chiqamiz. Mana shularning zaryadini ko'rib chiqamiz. Mana shularni zaryadini ko'rib chiqamiz. Mana proton. Mana neytron. Mana neytron. Endi mana shularni mana bizda elementar zaryad tushunchasida bizda Q harfi bilan zaryadni Q harfi bilan belgilaymiz dedik. Q elektronning zaryadi bu minus I deyiladi va buning qiymati minusda 1,6 10 darajasi minus 19 kulon hisoblanadi. Endi bu eng kichik elementarniy manfiy zaryad hisoblanadi. Eng kichik elementarniy manfiy zaryad hisoblanadi. Mana manfiy zaryad hisoblanadi. Endi bizda protonning zaryadi esa mana Q proton deydigan bo'lsak, bu plus I deb yoziladi va buniki plus 1,6 10 darajasi minus 19 kulon hisoblanadi. Bu eng kichik elementarniy musbat zaryad hisoblanadi. Mana shuni elektron zaryadini eng kichik
elementarniy manfiy zaryad, proton zaryadini eng kichik elementarniy musbat zaryad deb olingan. Neutronning zaryadi 0 hisoblanadi. Neutron zaryadsiz zarra hisoblanadi. Endi jismlarning elektrlangan, zaryadlanganligini qanday bilamiz? U jismlar qanday zaryadlanadi? Endi shuni ko'rib o'tib ketamiz. Demak, mana atomni musbat zaryadlasak yoki manfiy zaryadlashimiz uchun nima qilamiz? Atom mana shu joyda atomni hozir tushuntirib o'tib ketaman. Mana shu joyda atom bizda yadroda mana shuni bitta ko'rib o'tib ketaylik. Yadroda mana yana bitta proton dedik mana. Yadroda 5 ta proton bor, qobiqda 5 ta elektron bor. To'g'rimi? Mana shu joyda ko'rinib turibdi. Yadroda 5 ta proton, shuning qobig'ida 5 ta elektron. Elektron zaryadini -1,6 -19 kulon, proton zaryadini +1,6 -19 kulon. Endi buning mana yozib ketamiz. minus 5 ta I minus 5 ta I bu qobiqdagi elektronlarning zaryadi. Mana shu qobiqdagi elektronlar zaryadi. Plus 5 ta I bu qobiq yadrodagi neutronlar, protonlarning zaryadi. Ikkovini shunday qo'shadigan bo'lsak 0 ni beradimi? Ikkovining yig'indisi 0. Ikkovining yig'indisi 0. Endi biz mana shu joydan bitta elektronni olib chiqib ketadigan bo'lsak, bitta proton bilan bitta proton yeydi, bitta proton bilan bitta proton o'zini yeydi, bitta proton bilan bitta proton yeydida, mana bu proton bilan bitta elektron yeydida, shunda bitta proton ortiqcha bo'lib qoladi. Mana bu elektron bilan proton yeydi, bu ham elektron bilan proton yeydi bir-birini, bu ham elektron bilan proton yeydida, bu bilan bu yeyishadi, bittasi yo'q bo'lgandan keyin bitta proton ortiqcha bo'lib qoladi. Mana shu yadroning zaryadi bitta proton zaryadiga teng deyiladi. Agar ikkita elektronni olib chiqib ketadigan bo'lsak, yadroning zaryadi ikkita proton zaryadiga teng deyiladi. Agar endi biz yadro shunda musbat zaryadlanib qoladi. Agar tashqaridan biz elektron kirgizadigan bo'lsak, yadroda 5 ta proton bo'ladi-da, qobiqda 6 ta elektron bo'lib qoladi. 5 ta proton bilan 5 ta elektron bir-birini yegandan keyin bitta elektron ortib qoladimi? Shunda atomning zaryadi bitta elektron zaryadiga teng deyiladi. Mana shu joyda ko'rib o'tib ketamiz. Mana ixtiyoriy jism deylik, ixtiyoriy shakldagi jism. Ixtiyoriy shakldagi jismga ixtiyoriy shakldagi jismni mana shunda 5 ta proton bor, mana. 5 ta proton bor va 6 ta elektron bor. Endi mana shu joyda e'tibor berib turasizlar. Mana shu proton, bitta proton bilan bitta elektron bir-birini yeydi. Mana bu proton bilan bitta elektron bir-birini yeydi. Mana bu proton bilan bitta elektron bir-birini yeydi. Chunki zaryadlari teng, ishorasi qarama-qarshi. Qo'shsak 0 bo'lib ketadi. Bu ham bir-birini yeydi, bu ham bir-birini yeydi. Bu yerda bitta elektron ortib qoladi. Mana shu jismning zaryadi shunda minus I ga teng bo'lib qoladi. U ham minus I ga teng bo'lib qoladi. Endi ixtiyoriy boshqa jismni olaylik. Ixtiyoriy boshqa jism mana. Ixtiyoriy boshqa jismni olaylik mana. Ixtiyoriy boshqa jism. Bunda 4 ta 6 ta proton deylik. 6 ta proton, 3 ta elektron bor. Bu yerda qaranglar. Bu yerda nechta elektron yetishmaydi 0 bo'lish uchun? Demak, bu yerda 3 ta elektron yetishmayaptimi? 3 ta elektron yetishmayapti. Shunda buning zaryadi, mana buni zaryadi
Buni zaryadi. 3 ta plus i'ga teng bo'lib qoladi. Plus i'ga. Shunda 3i zaryadga teng bo'lib qoladi. 3 ta proton zaryadiga teng bo'lib qoladi. Chunki protonlarni yo'q qilish uchun 3 ta elektron yetishmaydi-ku. Shunda 3 ta proton ortiqcha bo'lib qoladi. Shunda u 3 ta i'ga teng bo'lib qoladi. Endi biz mana shu joyda biz umumiy bitta formula yozib ketamiz. Mana ixtiyoriy jismda n-ta yetishmaydigan elektron yoki n-ta ortiqcha elektron deylik. Mana Ni ortiqcha elektron yoki yetishmaydigan elektron. Ortiqcha elektron bo'lsa, nechta ortiqcha elektron bo'lsa, bitta elektron zaryadini shuncha nechta yetishmasa shunga ko'paytirsak, mana shu jismning zaryadini beradi. Endi nechta elektron yetishmasa, shu jismning zaryadini hisoblash kerak bo'lsa, shu yetishmaydigan nechta yetishmasa shu yetishmaydigan sonni proton zaryadiga ko'paytirsak, buning shu jismning zaryadi kelib chiqadi. Mana, demak, mana buning agar biz n-ta elektron ortiq bo'lsa, minusda Ni ko'paytir n ko'paytiruv i deymiz. Mana bu zaryad, mana bu formula demak elektronlarning mana bu shu jismning mana bu jismning zaryadini topish formulasi. Bu n-ta elektron ortiqcha bo'lsa, agar n-ta elektron yetishmaydigan bo'lsa, bu jismning zaryadini plusda n ko'paytiruv i deyiladi. Mana bu bizga ortiqcha elektron hisoblanadi va shundan umumiy formula kelib chiqadiki, bizga quv zaryad plus minus n ko'paytiruv i degan. Bu i elementar zaryad. Agar bizga mana shu joyini yaxshilab tushuntirib ketaman. Agar bizga mana shu quv zaryadni topmoqchi bo'lsak, shu jismning quv zaryadini topmoqchi bo'lsak, n-ta elektron ortiqcha bo'lsa, minus Ni olasizlar. N-ta elektron yetishmasa, plus Ni olamiz. Mana shu jismning zaryadi. I zaryad degani mana bu joyda ko'rsatib ketdim. I agar minus bo'lsa, minus 1,6 10 ⁻⁹ plus bo'lsa 1,6 10 ⁻⁹ kulon. Bu elementar zaryad. Tushunchasi mana shu joydan kelib chiqqan. Endi demak, biz yana tushuntirib ketaman. Mana shu joyda endi jismning elektr zaryad miqdorini o'lchovchi qurilma bu elektrometr deyiladi. Elektrometr jismning elektr zaryad miqdorini o'lchovchi qurilma. Bu qanday ishlaydi? Mana ixtiyoriy jismni mana misol uchun bu yerda 6 ta proton ortiqcha shisha tayoqchada. Mana shu shisha tayoqchani olib kelib mana shunga tekkizadigan bo'lsak, yaqinlashtirib tekkizadigan bo'lsak, mana bu jism pastgacha zaryadlanib keladi, mana yashil tayoqcha. Zaryadlanadi-da, mana bu ko'kni ham zaryadlaydi, yaproqchani ham. Bu tomon ham zaryadlanadi. Va ikkinchi holatda bu yaproqcha bir-biridan qochadi. Mana bu yashil ham zaryadlanadi, pastga tushib va qochadi, mana bir qizil holatgacha ko'tariladi. Chunki musbat zaryadni itaradi dedik-ku. Xuddi shu qoidaga asosan yaproqchalar qochadi. Mana bunday qochadi bu tomonga qarab. Bu yaproqcha ham bu tomonga qarab qochadi mana. Va mana bu joyda shkalalar mavjud bo'ladi. Shu qancha zaryad miqdori ko'p bo'lsa, mana buning bir-biridan qochishi shuncha yuqori bo'ladi. Shkalalar soni shuncha kattaroq bo'ladi. Mana shu prinsipga ishlaydi. Prinsipga asosan ishlaydi elektrometr. Elektrometr bu zaryad miqdorini o'lchovchi qurilma hisoblanadi.